alaykum. Akalar-ukalar yaxshimisizlar? Yana bitta xonarimizga dushovый o'rnatib berdik. Xo'p, 80 ga 1.30 razmeri. Elitali Haier Ariston и приточка насос. Xo'p, bu dushovыйimizning kezi ruchnoy lekalari bor. Потолочный lekasida, xo'p, bu egala chekkasida kanna ekan. Sveti bor ekan, diodi. Xo'p, bu belida chachadiganlar ekan, belga chachar ekan. 6 ta, obatda ham 3 ta bor ekan. Xo'p, asosiy elektronika, obatda Bluetooth ulab eshitsa ham bo'lar ekan, radioni ham bor ekan. Sira qancha funksiyalari, qulayliklari ko'p ekan. Xo'p, gigiyeniskiy dushi. Hattoki o'zida shunaqa neobычный stolchalari bilan qilingan ekan. Ichida bemalol dush qilsa bo'ladi, keng ekan. Eshiklari ham opilishlari yaxshi ekan. Xo'p, shunimizni 6,5 millionga olib keldik, narxiga qiziqqanlarga. Ammo qulayligi juda ko'p ekan. Mana shu paytgacha bunaqa dushovый ko'rmadim. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, chiroyli qilib bitkazib beramiz.